Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Man sizlarga yana bitta tadbirkorimizni ko'rsatib o'taman. Bular har xil vitamin, dori, удобрения larni sotadilar. Xudo xohlasa, sizlarga ham foydalari tegib, nima qanaqa qiladilar. Hozir hammasini o'zlari bafurja tushuntirib beradilar. Bularda xilma-xil narsalarga dori, удобрения lar, mana bunaqa chips, mipslar, torflar, hamma narsa, perlitlar, vermikulitlar, hamma dori, удобрения lari bor. Mana hozir bir boshidan tushuntirib o'tadilar o'zlari. Mana. Assalomu alaykum, Shohida opa. Yaxshimisiz? Yaxshimisiz, suzimsiz? Dorilaringizni tushuntirib o'tasiz. Bizani obunachilarimizga kelishtirilgan maksimal narxlarda qilib berasiz. Pochtalar bor, yo'liklari haqida ham ma'lumotlar berib o'tasiz. Narxlarini aytasiz, и mana bular bitta ikkitalarini bundoq tushuntirib o'tsangiz bo'ldi dorilaringiz. Assalomu alaykum, obunachilar. Yaxshimisizlar, yaxshimisizlar, tuzukmisizlar? Bizada mana nima gullarga dori desangiz, hammasidan bor. Xohlasangiz archaga, xohlasangiz gullarga, hammasidan bor. Narxlari har doimgidek, misol uchun, Эпин Циркон 10 000dan, янтарный lar bor. Nima gullarga, nima dorilar kerak bo'lsa, hammasi bor. Mana Kemirlux o'zi nimaga ishlatiladi? Gullaringizni yaxshi o'stirib berib, ochilishiga yordam beradi. Narxi nechi pul? 10 000dan. 100 gramm ekan, a? Ha, xohlasanglar sulfat magniyni mana kattasi ham bor, xohlasanglar kiloligi ham bor. Mana kaliyni ham yirik kiloligi ham bor. И pachkalik yarim kilo, 1 kiloliklar ham bor. Xohlasanglar mana bu yoqda gazonlarimiz bor, голландский gazonlar bor, sport masterlar bor. Hammasini chiroyli qilib narxlab beramiz. Kelaverasizlar, obunachilar. Telefon nomerlaringizni ham aytib o'tasiz. Telefon nomerim 93 564 36 68. Ismlari Shohida. Ismim Shohida. Mana xohlasangiz daraxtlarga amofos bor, karbamid bor, sulfat kaliy bor. Bular mana daraxtlarga beriladigan dori. Ammoniy sulfat bor. Bu gazonga beriladigan dori. Xohlasanglar mana agroperlit bor, универсальный torflarimiz ham bor, toza chuvachilik biogumuslarimiz ham bor, кислый торф, hammasidan bor. Kelaveringlar, obunachilar, sizlarga narxlarni arzon qilib beramiz. Yana telefonimizni qaytarib o'taman: 93 564 36 68. Ismim Shohida. Tushuntiring, mana torflaringiz narxi. Tushuntirdim. Narxini ham aytdingizmi? Bular o'zi основной nimaga? Bu основной фиалка larga. Фиалка larga. Ana gortenziya, Gortenziyaga mana. Kameliyalarga, azaliyalarga qanaqa qilib tushadi shu? Mana кислый торф tushadi. Bular narxi nechi pul? Buni narxi 15 000 so'm. Tozasi ekan, o'zi ham Toza. Qop-qora bo'lib ko'rinib turibdi. Российский торф. A mana bu универсальный торф ham bor, bu ham 15 000 so'm kilosi. Xohlasanglar кокосовый торф bor. Buni bitta nimasi 20 000 so'm. Bu ichida mana oqlari nima shunda? Perlit, vermikulitlar bor ichida. Tayyor. O, shundoq kelgan. Viloyatlarga ham доставка ngiz bormi? Xudo xohlasa, imodan qilib beramiz. 12 ta viloyatga. 12 ta viloyatga imodan qilib beramiz. Telefon nomeringizni yana bitta eslatib o'tasiz. Telefon nomerimiz 93 564 36 68. Mana, hurmatli obunachilar, sizlarga hammasini tushuntirib o'tdilar. Telefon qilasizlar, ismlari Shohida. Agarda bozorga keladigan bo'lsanglar ham, mana bu yoqdan bundoq kelayotganinglarda, bu yoqdan metrodan chiqib kelasizlar. Bu yoqda mana to'g'rilarida Qandolat bor. Mana hozir Qandolatni ham ko'rsatib o'tamiz. Mana Qandolat, oldilarida qo'ng'ir tarvuz sotishadi mana. Mana. Kelaverasizlar, xudo xohlasa, urug', удобрение, dorilar, hammasi bor. Ismlari Shohida, telefon nomerlarini eslatib o'tdilar. Obuna bo'linglar, kuzatib boringlar. Layk, komment kutamiz.